Dollar, euro ve rubl açdı. Assalomu alaykum, hurmatli muhlis. Sizler bilen valyuta kursları. Eğer de kanalımızda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni ve video ostiga bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Kanalimiz orqali siz o'zingiz uchun qulay bo'lgan vaqtda valyuta kurslarını bilib olishingiz mumkin. O'zbekiston Respublikasi Markaziy Banki 26 avgustdan boshlab amalda bo'ladigan valyuta kurslarını e'lon qildi. Unga ko'ra, AQSh dollari 10915 so'mni, 1 euro esa 10912 so'mni, 1 Rossiya rubli esa 182 so'mni tashkil qilmoqda. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Markaziy Banki valyuta kurslari bo'yicha hisob-kitob, statistik va boshqa hisobotlarni, shuningdek, bojxona va boshqa majburiy to'lovlarni hisoblab chiqarish uchun quyidagi xorijiy valyuta kurslarini belgilaydi. Narxlar O'zbekiston Respublikasi Markaziy Bankining ushbu miqdorda valyutani sotib olish yoki sotish majburiyatini olmaydi. Eğer de videomuz yoqqan bo'lsa, video ostiga bir dona like ve kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.